Shunaqa tuhmatlar bo'ladiki, ko'rgan odam sizni kulib yuradigan, hamma tomonlama boshqacha deb biladi, lekin shu darajada inson tuhmat sindiradiki, siz undan isbotlab bera olmaysiz. Sha'ningizga bog'liq boshqa balo battar bu tuhmatlar shunchaki insonni kuragida turmaydigan gaplar bo'lib chiqadi. Lekin tuhmat, shunaqa tuhmatlarga uchradimki, просто savlatingiz sizni tik ushlab turadi, o'zingizni shunday ushlab turasiz, xolos. Hamma o'zi uchun haqda, u taraf ham o'zini haq deb bilishi mumkin. Man oxirgi marta ham shu narsani aytdim: vaqtga tashlab beraman, vaqt hamma narsani ko'rsatadi, chunki biz bandamizda, ko'rib turuvchi bor. Tuhmatda gunoh rosa og'ir bo'ladi. Man hech qachon hech kimni qarg'ab unaqa qilmayman, просто Allohga havola qilib qo'yaman. Mayli, aytishsin edi, bu og'izda og'ziga kelganini gapiradi.